Bu Azatlık Radyosu. Selamun aleyküm. İyun Payshanba, Praga'da stüdyoda Sarvar Usman ve Zamira Şükür dasturumuzda. Keçeden beri moliyaviy piramida qurayotgan chinozlik Ahmad Tursunboyev to'g'risida O'zbekiston televideniyasi ham gapira boshladi. Yo'q, Toshkentda avtomobil egasi davlat raqamini yechib olgan militsionerni sudga berdi. Ba'zan Rossiyada tojik muhojirini o'lguncha kaltaklagan 3 politsiyachi qamaldi. Ahyon-ahyonda Bishkek militsiyasi shaharni fohishalardan tozalashga kirishdi. Ramazonda ham General Dostum shimoliy viloyatlarni jangarilardan tozalashda tanaffus bo'lmasligi to'g'risida bayonot berdi. Ozod Nazar hukumat ko'zini cho'qiyotgan kalxatlar oldida Ahmad Boy beozor chumchuk. Bu bayonot eshitirish mehmoni publitsist Sharof Ubaydullayevniki. Bu Ozodlik radiosi. Pragadan gapiryapmiz. Hozir kunning xabarlari. Mikrofon oldida Zamira Shukur, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Dastlabki xabarimiz aksar o'zbekistonliklar orasida ovoza bo'layotgan Ahmad Boyning qo'lga olinishi bilan bog'liq. Bugun O'zbekistondagi barcha telekanallar chinozlik tadbirkor Ahmad Tursunboyevning moliyaviy piramida tuzgani va u boshqargan shirkat ustidan tekshiruv boshlangani haqida fosh qiluvchi ruhdagi ko'rsatuvning efirga uzatilishi haqidagi promo rolikni namoyish qilmoqda. Ozodlik saytida ham ko'rish mumkin bu promo rolikda. Kecha qo'lga olingan 15 nafar Ahmad Boy va uning shotirlari birma-bir namoyish qilinadi. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, Chinoz Avto hamkor shirkati rahbari 38 yashar Ahmad Tursunboyev ustidan O'zbekiston Jinoyat kodeksining tovlamachilik, firibgarlik, aldash kabi qator moddalari bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Bugun ertalabdan Ahmad Boyning uyini unga foizga pul bergan fuqarolar o'rab olgan. Guvohlarga ko'ra, ularning ko'pchiligi Ahmad Boyga bergan pullarni qaytarib olish umidini uzgan emas. Ayni paytda Ahmad Boyning uyiga 7 shlagbaum qo'yilgani va Olmazor qo'rg'oni militsiya qurshoviga olingani aytilmoqda. Bu haqdagi tafsilotlar dasturimiz davomida. Diqqatingizni endi ayrim mintaqa va xalqaro hayot yangiliklariga buraman. Kecha dushanbaga kelgan AQSh qurolli kuchlari markaziy qo'mondonligi qo'mondoni Jozef Leonard Votel bilan uchrashgan Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon dushanba hukumati mintaqadagi tinchlik va barqarorlikni mustahkamlashda Washington bilan hamkorlikni juda muhim deb hisoblashini aytdi. Rahmon matbuot xizmatining bildirishicha, qo'mondon Votel Tojikistonning terrorchilikka qarshi olib borayotgan kurashini olqishlab, Washington va Dushanbe o'rtasidagi hamkorlikni oshirish Tojikiston-Afg'oniston chegarasidagi xavfsizlik vaziyatini yaxshilashini aytgan. General Votel Tojikistonga kelishdan avval 4 iyun kuni Toshkentda O'zbekiston prezidenti Islom Karimov va Tashqi ishlar vazirligi rahbarlari bilan ham uchrashdi. NATO islomiy davlatga qarshi kurashdagi ishtirokini kuchaytirmoqchi deya bayonot berdi. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg Brusselda tashkilotga a'zo mamlakatlar mudofa vazirlari yig'inida. Bugun biz Iroqda NATO tomonidan mashqlar o'tkazish bo'yicha tavsiyanoma ishlab chiqarishga qaror qildik dedi. Jumladan NATO rahbari Stoltenberg keyingi oyda Polshada bo'lib o'tadigan sammit davomida bu masala a'zo davlatlar bilan muhokama etilishini ham qo'shimcha qildi. Harbiy blokning IŞİD'ga qarshi kurashdagi o'z ishtirokini kuchaytirish to'g'risidagi bayonoti harbiy koalitsiyaga rahbarlik qilayotgan AQSh mudofa vazirligi tomonidan olqishlandi. Ayni paytda Rossiya NATOni harbiy blokning keyingi oy Polshada o'tadigan sammit arafasida ruslardan qo'rqitish vasvasasini kuchaytirayotganlikda aybladi. Rossiya mudofa vazirligi matbuot kotibi blokka a'zo ayrim davlatlarni atayin sarosima keltirib chiqarish va harbiy byudjetlarni oshirish maqsadida Rossiyani makkor dushman qilib ko'rsatishga urinayotganlikda aybladi. Rossiya 2014 yilda Ukraina hududi bo'lgan Qrim yarim orolini anneksiya qilishi ortidan Moskva bilan NATO o'rtasidagi munosabat sovuqlashib ketgan. 2012 yili Londonda bo'lib o'tgan Olimpiada o'yinlarida medal olgan qozog'istonlik 4 og'ir atletikachining doping sinovlari qayta tahlildan o'tkazilganda ular qonida taqiqlangan moddalar borligi aniqlandi. Demak, ularning 4-tasi ham vaqtincha musobaqalardan chetlatildi va chempionlik unvonidan ham endilikda mahrum bo'lishlari kutilmoqda. Yangiliklar edi bu
Ozodlik radiosi. Ozodlik mail elektron pochta belgisi gmail.com. Ozod comments elektron pochta belgisi gmail.com. Uzbek web elektron pochta belgisi arfyarl.org. Maktub yozing. Ozodlikdan xabar oling yoki Ozodlikka xabar bering. Dastlab Ahmad Boy ishi. 16 iyun kuni O'zbekistondagi barcha telekanallar chinozlik tadbirkor Ahmad Tursunboyevning moliyaviy piramida tuzgani va u boshqargan shirkat ustidan tekshiruv boshlangani to'g'risida fosh qiluvchi ruhdagi ko'rsatuvning efirga uzatilishi haqidagi promo rolikni namoyish qilmoqda. Chinozlik Ahmad Boy deb tanilgan piramida qurgani aytilayotgan, moliyaviy piramida qurgani aytilayotgan Ahmad Boy to'g'risidagi bu kunning eng so'nggi yangiligi edi. Kun davomida Ahmad Boy bilan bog'liq yangiliklarni hamkasbim Abdulla Iskandar kuzatdi. Marhamat, juda ko'p gaplar, eng muhimlari nimalardan iborat? Eng muhimi, assalomu alaykum, eng muhimi shu soatda Ahmad Boy yangi yo'ldagi tergov izolyatorida qolmoqda. Ya'ni o'sha kecha ham o'sha yerda kecha qo'yib yuborildi. Yo'q, yo'q, bu gap noto'g'ri tasdiqlanmadi. Bu qo'lga olindi. Qora maskanlar tarafidan Chinozdagi o'sha Olmazor qo'rg'onidagi ofisida qo'lga olinib, qora maskanlar tarafidan keyin Chinoz tuman rovudisini o'sha xodimlari ko'magida yangi yo'lga yuborildi. O'sha yerda so'roq qilinib kechani o'sha yerda o'tkazdi. O'zi umuman o'sha nima hibsda ekanligi to'g'risidagi ma'lumotni O'zbekiston televideniyasi tayyorlagan promo rolik tayyorlanayotgan ko'rsatuv mavjudligidan ham ishonsa bo'ladi. Undan oldin bizga O'zbekiston ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston huquq tartibot organlaridagi ozodlik manbalari aniq tiniq aytishdi, biz kecha ham aytib bo'ldik bu narsani. Demak, ozodlikka ma'lum bo'lishicha Chinoz avto hamkor shirkati rahbari 38 yashar Ahmad Hamidovich Tursunov ustidan O'zbekiston Jinoyat kodeksining 165-chi moddasi, ya'ni tovlamachilik, 168-chi moddasi firibgarlik va 170-chi modda aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan mulkiy zarar yetkazish bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Shuningdek, Tursunboyev 177-chi modda valyutani qonunga xilof ravishda olish va 178-chi modda chet el valyutasini yashirish bo'yicha ham ayblanmoqda. Bu ayblar qo'yildi, lekin u kishini aybdor deya olmaymiz, chunki aybsizlik prezumpsiyasi bor. O'zbekiston televideniyasidan hatto gumon qilinmoqda degan iborani ishlatganimiz ma'quldir hozircha. Lekin shunaqa nima aybnoma shunaqa tuzildi va 16 iyun kuni ertalabdan Ahmad Boyning uyini unga foizga pul bergan fuqarolar o'rab olgan. Ularning ko'pchiligi Ahmad Boyga bergan pullarni qaytarib olish ilinjida o'tirishibdi. Uy oldida bo'lgan mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanov bilan gaplashdik. U kishi bilan suhbatni eshitib davom ettirsak suhbatni. Abdurahmon. Demak, Abdulla aka, gap bunday, hozir men o'sha Ahmad Boy mana hovlisini oldida turibman. Bu yerda odamlar ancha gavjum nima qilishgan. Mana bir soatdan beri odamlardan surishtiruvlarim shu xulosaga olib keldiki, u kecha soat 14:00 da o'sha O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati, Toshkent viloyati boshqarmasi Milliy xavfsizlik xizmatini o'sha keyin militsiya xodimlari ishtirokida reyd o'tkazilgan. U kishini o'sha shu qo'rg'ondagi avtotex xizmat, Chinoz avtotex xizmat degan bir korxonasidan olib kelib, ikkita haligi 8 tonnalik Isuzu avtomobilida milliy so'mda pul olib ketishgan va bundan tashqari va haligi AQSh dollari valyutada ham olib ketish, xorijiy valyutada ham pul olib ketishgan. Uni olib borib, hozirgi bizning ma'lumotlarga ko'ra, demak, Yangiyo'l tumani Xalq bankiga kirim qilgan. O'sha kirim qilish davrida hozir 40 ta haligi nima deydi, haligi har xil xodim, boshqa banklardan 40 ta xodimni jalb qildi. Pul sanash jarayoni shunchalik qiyin bo'ldi. Shu kechqurun soat 10 gacha pul sanadik. 8 milliard 400 million so'm miqdorida so'm kirim qilindi, lekin dollar qancha kirim qilinganini biza bilmaymiz. Hozirda o'sha Ahmad, uni sheriklari hozir o'sha Yangiyo'l tumani ichki ishlar bo'limini o'sha tergov izolyatori saqlanyapti degan ma'lumotni berishdi. Endi bu yerda Ahmad Tursunboyev Toshkentga olib ketib qolingan degan gap ham borda? Yo'q, Toshkentda emas deyishdi. Hozir endi u kecha tunni o'sha nimada o'tkazgan, Yangiyo'l tumani ichki ishlar bo'limida o'tkazgan. Endi bu yerda favqulodda mana odam juda ko'p, mana o'sha hatto Olmazorga kiruvchida mana shu blokpost qo'yib, mana militsiya hozir qo'riqlab turibdi bu yerlarni.
hakikaten koral kıyımı diye konumuza kalış organları yürüptü hakikaten bu adam cüde katta piramide teşkil kıldı. Yani her gün dedi bu adam mı dedi uşa nöbeti ki yazladıkenler özü dedi bir 500-600 gibi barardı. Çünkü adam kurtardı. Yani hazır pul vergenler adamlar talep yani biz küyüp kaldık ben Ahmet Kamal gitti mi diyen bir havatır var. Hazır yani talep kılık kimden talep kılık büyüdü hiç kim yok bana. Hatta bola çakası neyem, uşa adamlar bir tecavüzü uçuramazsın deyip hafızır hocaya koçuşken şekilde bana ağzı otasına uyuge geldik, otası neyem. Keçeden beri uçla götürgenekken bana yakında bir saat bulduk, koyu varmıştı. Demek müstakil jurnalist Abdurrahman Taşanov Çinoz'da turup, Ahmet Tursunboyev'in uyunu aldı turup bana malumatlar bile ortaklaştı. Yani bugün en asasi mesele uşa Ahmet Boy'un mücazlarınız kızıktırıyorken mesela onların pulu nima buladı ve mücazlar özleri nima deyapti. Şimdi ben bir iki de işini yürütüyorken tergovçularla gaplaştım da. Tergovçular deyapti ki bu Ahmet Boy'a pul bergen kreditorlar arıza yazışını istemeyapti. Yani davager buluşunu istemeyapti. Bir iki tanesi bile özlerimiz gaplaştık. Koyun şu gapni Ahmet Boy yaxshi odam. Erteğinden çıkartıp kaytar verirdi pulumuzu. Milisa bilen hukuk tertibat organları bilen biz pulumuzu kaytar olamayız degen işansızlık var yani. Milisa'ya işansızlık. Milisa'ya devletki işansızlık var. Özü çıksa, olamız bulmasa, küyüp geçse. Şimdi summalar tahminen 40 bin dolar, 50 bin dolar. Köp mü ağzımı bilmiyorum ben. Üyümüz, mesela Darhan'daki havlumu sattım 40 bin dolarla abarıp verdim. Bırtın lab yıkan kaptiva maşinemle abarıp verdim. Maşine tarzıda deyipti. Ben böyle sohbette bazı adamlar. Şu yani bundan bir gün bugünkü tendansı şu endi. Tendansı şu. Lekin ortalık ortada mana bugünkü kunning nimasi informatsiyasi yana aytib qolay shuni. Ahmet Boy o'zi qassob. Oldin yaqin ortada yaqin tarixda qassob bo'lgan. Bu Toshkentdagi hayvonot bog'iga go'sht yetkazib berish bilan shug'ullangan. Yaqin o'tmishda 1-2 yil oldin. Va shu nimaga qiziqadi, ya'ni bordoqlarni boqishga qiziqadi. Sarab bordoqlar yetkaziladigan nima bor ekan? Katta firmasi bor ekan. Chinoz halol savdo degan firma 15 iyun kechasi bu firma qatlangan. O'sha molxona. Yo'yanda shu qassob odam, fermer odam ey yo'q, bey yo'q, Sergey Mavrodi MMMchi bo'lib ketish istagi qatdan paydo bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Kim turibdi uni ortida? Endi iddao qilinishicha bizaga bir nechta iddaolar kelyapti. Bordoq mollar firmasi ham va Ahmet Boyning moliyaviy piramidasiga ham O'zbekiston prezidentining maslahatchisi bo'lib ishlagan qudratli mulozim aka xolik qilgan. Endi Sarvar Usmon bu mulozimning ismi sharifi va uni Ahmet Boy piramidasini qaysi tarzda qo'llagan haqidagi fakt hujjatlar ozodlik tasarrufida bor va aybsizlik prezumpsiyasidan kelib chiqib buni aytmay turamiz hozir. Balki O'zbekiston televideniyasi aytar. Ha, kutib qolamiz buni. Endi eng muhim gap manbalarning aytishicha puldor mulozimlar ham Ahmet Boyga o'z pulini ko'paytirish uchun berib turishgan va ularning puli hammanikidan oldin tug'ib turgan. Bu holatda Ahmet Boy piramida saxiylik bilan dividendlarni qaytargan. Ya'ni bu yerda navogoylar haqida gap ketyapti. Hokimiyat haqida biz hokimiyatga telefon qildim kuni bo'yi. Chinoz hokimiyatiga, Chinoz hokimini tadbirkorlik ishlari bo'yicha Mamajonov degan o'rinbosari bor ekan. Bu kishi juda qulay sharoitlarni yaratib bergan nimaga? Ahmet Boyga. Va Mamajonovga biz savol beramiz. Nimaga ko'rib bilib turib hamma bilgan narsani siz shunga yo'l qo'yib berdingiz degan savolni efir orqali beramiz o'sha. Nimani? Chinoz hokimini hali gap ko'pga o'xshaydi. Ahmet Tursunboyev mavzusi hali yana 1-2 kun har holda minimum 1-2 kun cho'zilsa kerak. Abdulla, rahmat sizga. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Boshqa mavzularga o'tamiz. Toshkentda avtomobilidagi davlat raqamini yechib olgan militsioner harakatidan norozi bo'lgan haydovchi sudga arz qildi. Uning arzicha u avtomobilini noto'g'ri joyda to'xtatib tartibni buzgan, ammo militsioner jarima solish o'rniga nomerni yechib olib qonunni buzgan. Jarima to'lashga tayyor bo'lgan haydovchi ayni paytda militsioner ham qonunni buzgani uchun jazosini olsin demoqda. Tafsilotlar bilan muxbirimiz.
Toshkentlik haydovchi shaharning Yunusobod tumanida qoldirgan avtomobilidagi davlat raqamini yechib olgan militsioner ustidan 14-iyun kuni sudga arz qildi. Voqea esa 9-iyun kuni shaharning Amur Temur ko'chasidagi Habib Abdullayev metro bekati yaqinida sodir bo'lgan. Haydovchi avtomobilni qo'yish mumkin emasligi haqidagi belgini ko'rmasdan ertalab soat 9:00larda mashinani ko'cha yuzda qoldirib ketganini aytmoqda. To'rt men o'zim o'tib G znak borligini ko'rmaganman. Chiqdiyman, mashinamning nomer o'sha davlat raqami yo'q. Bir parcha qog'oz shanaqa yozib ketganki, nimada zametka tashlab ketgan. Zametkada nomer G edi i o'sha telefon raqami. O'sha dan xodimi telefonni ko'tardi. Mashinamni ani qizga nomerni olib ketibsiz, yechib ketibsiz. Nima sababdan desam, podznak qo'yilgan dedi. Xo'p, dedim, podznak deganda bu nomer yechib ketishga haqqingiz bor degani emas-ku dedim. Olib bermasangiz dedim, men 102ga misol uchun murojaat qilaman. O'sha nomerim yo'qolganligi to'g'risida ariza beraman dedim. I 10 daqiqaning ichida kelyapti. Ismini sir saqlagan toshkentlik haydovchi edi. Voqea joyiga kelgan yo'l patrul xizmati xodimlari bilan esa haydovchining da'vosicha tortishuv yuzaga chiqqan va oxir oqibatda u 102 raqamiga murojaat qilib ariza qoldirishga majbur bo'lgan. Okeydim, men bilgan narsam dedim, qonunda bunaqa narsa yo'q. Ya'ni davlat raqamini yechib ketish mumkin qarovsiz qolgani uchun deb. Keyin nomerimni bering, sen bermayman deb turib oldilar. Keyin men o'zlariga aytdim, agar bermasangiz men 102 telefon qilaman dedim, shunaqa situatsiyani tushuntiramasam, xohlasangiz ana prokuraturaga qiling, xohlasangiz SMBga, xohlagan joyingizga qiling, men nomerni bermayman dedi. 102 ga telefon qilib, ular kelishdi. Ular kelishdan oldin, ya'ni ani dan xodimi protokol tuzib, davlat raqamini ham qo'limga tutqizib qo'yishdi. Men aytamanki, davlat raqamini avvalambor men yechmaganman dedim. Nima situatsiya bo'lganda ham jinoyat joyida, misol uchun ulikalar yo'qolishi mumkin emas dedim. Baxtim o'shaning ichida Yunusobod rovodasidan kelib qolishdi o'sha payt. Ular kelishganda o'sha nomer qo'yil bo'lin, demoqchiman. Ular lekin tushundimi shu ish bo'lganini? Ha, protokol kopiya protokolni olishdi. I men o'sha arizani yozdim, o'sha bo'lgan voqea to'g'risida. Ya'ni aytinglar, o'sha podznak qo'yilgan, lekin znak qo'yilganda znak bo'yicha chora ko'rilmagan, ya'ni nomer yechilib ketilgan holatda. Ismini sir saqlagan toshkentlik haydovchi edi. Endilikda haydovchi shaharda avtomobilni to'xtatib qoldirish tartibini buzgani uchun 3 minimal oylik miqdorda jarima to'lashi lozim. O'zbekistonda mavjud tartib bo'yicha avtomobil ruxsat berilmagan joyda qoldirilgan taqdirda yo'l patrul xizmati xodimlari avtomobilni u joydan olib ketishi, so'ngra haydovchi guvohligida protokol tuzib, unga jarima solishi lozim. Davlat raqami esa 2012-yilning 21-mayida qabul qilingan 2367 sonli nizomga asosan ikki holatda: vaqtida texnik nazoratdan o'tkazilmagan taqdirda va avtomobilga ruxsat olmasdan qo'shimcha jihozlar o'rnatilgan holatlarda yechib olinishi mumkin. Nizomdan iqtibos: agar yo'l harakati xavfsizligi davlat xizmatining xodimi avtomobilni nosoz deb topsa yoki avtomobil texnik ko'rikdan o'ta olmasa yoxud tegishli ruxsatsiz qayta jihozlab olingan bo'lsa, yo'l harakati xavfsizligi davlat xizmatining xodimi ro'yxatdan o'tkazilgan raqamlarni yechib olish huquqiga ega. Nizomda sanab o'tilmagan boshqa hollarda yo'l harakati xavfsizligi davlat xizmatining xodimi ro'yxatdan o'tkazilgan raqamlarni yechib olish huquqiga ega emas, deyiladi nizomda. Ozodlikka aftidan bu nizomga zid holda chora ko'rgan yo'l patrul xizmati xodimi va uning rahbari ism familiyasi hamda telefon raqamlari taqdim qilindi. Muxbir bu shaxslar bilan bog'lanishga urindi, ammo hodisa yuzasidan munosabat ola olmadi va shu bois mas'ul shaxslarning ismi ochiqlanmayotir. Ammo ushbu telefon raqamlaridan birini ko'targan, ismini oshkor qilmagan militsioner ba'zi savollarga javob berdi. Toshkent shahar yo'l patrul xizmatining Yunusobod tumani bo'limida ishlaydigan dan xodimi jurnalist bilan mikrofonsiz suhbatda 9-iyun kungi hodisadan xabari yo'qligi, bunday holatlarda avtomobil evakuator bilan olib ketilishi kerakligi va jarima solinishi kerakligi, undagi davlat raqami esa yechib olinmasligi kerakligini aytdi. Ozodlikka aytishicha, yo'l patrul xizmatining Yunusobod tumani bo'yicha 1-divizion rahbariyati hozircha haydovchi bilan qonun doirasida muomala qilgan va uning arizasini qabul qilib, qonuniy chora ko'rilishini va'da qilgan. Shuningdek, bu haydovchi tegishli tartib asosida Ichki ishlar vazirligi ishonch telefoni hamda O'zbekiston hukumat portali orqali ham murojaatini yo'llagani va qonuniy natijani kutayotganini aytmoqda. Ozodlik radiosi dan xodimini sudga berishga azm qilgan bu haydovchi tegrasidagi voqealarni kuzatishda davom etadi. Bugungi bir soatlik dasturimiz davomida yoritadiganimiz boshqa bir mavzular. Ba'zan Rossiyada tojik muhojirini o'lguncha kaltaklagan 3 politsiyachi qamaldi. Ahyonda Bishkek militsiyasi shaharni fohishalardan tozalashga kirishdi. Ramazonda ham general do'stim shimoliy viloyatlarni jangarilardan tozalashda tanaffus bo'lmasligi to'g'risida bayonot berdi. Xorazmda kuni kecha ro'y bergan kuchli quyun o'nlab uy tomi va tunuka devorlarni uchirib yubordi. Ozodlik manbalarining aytishicha, viloyatning Xonqa tumanida tomlarni shamol uchirgani oqibatida kamida bir ayol shifer tagida qolib o'lgan,
10 ortiq odam turli darajada jarohat olgan. Hurmat Bobojon o'rgandi. Xorazmda kuchli quyun o'nlab uy tomi va tunuka devorlarni uchirib yubordi. Ozodlik manbalariga ko'ra 11-iyun kuni Xonqa dehqon bozorida kuchli shamol uchirgan do'konlar tomiga yopilgan shiferlar odamlar ustiga qulagan va oqibatda jarohat olgan keksa bir ayol kasalxonada vafot etgan. Voqea guvohlaridan biri Ozodlikka tabiiy ofatni shunday tasvirladi. Ha, bir shifer bir nima bozorning ichida bir firmaning nimasi shifri nima qilib tiga tushganmi shunday bo'ldi o'xshida. Do'konni shifri da. Qidirib shu boronda shu tushgan shu. Yumalam tushgan. Shu bilan jarohat olganlar bor ichida. Shamolni kuchi qanaqa bo'ldi kuchi? Endi kuchli bo'ldi-ku shu kuni. Urganchdagi viloyat kasalxonasining ozodlik bog'langan shifokorlaridan biri tabiiy ofatdan jarohat olgan 11 odam kasalxonaga yotqizilganini tasdiqladi. Bizda hammasi bo'lib 11 odam boshiga shifer tushgani bor, asosan yengil jarohat olganlar bor. 2 nafarning jarohati o'rtacha, o'lganlar haqida bilmaymiz, dedi kasalxona shifokori. Ozodlik suhbatlashgan urganchliklarning aytishicha, viloyat markazida kuchli shamol oqibatida daraxtlar, mashinalar ustiga ag'darilgan, shaharning ayrim qismlarida shamol paytida elektr o'chishi ham kuzatilgan. Tornadoga o'xshagan narsa bo'lib oldi ba'zincha. Tabiiy ofat yetkazgan moddiy va insoniy talafotlar ko'lami haqida Xorazm viloyati hokimiyati rasmiylaridan ma'lumot olish imkoni bo'lmadi. O'zbekiston gidrometeorologiya markazi e'lon qilgan ma'lumotga ko'ra, Xorazm viloyati va Qoraqalpog'istonda qisqa vaqt davom etgan shamol tezligi sekundiga 22 metrni tashkil etgan. O'sha kuni kuchli shamol Buxoro va Navoiy viloyatlarida ham qayd etilgan. Hozircha bu viloyatlardagi talafotlar haqida ma'lumot yo'q. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'diradi. O'sha savollarni, kunning faktlari tug'diradigan savollarni men Ozod Nazar mehmonlariga beraman. Sizni o'ylantirgan, tilingizning uchida turgan savollar javobini begim kunlarda Ozod Nazardan kuting. Eshitirishning bugungi mehmoni taniqli publitsist Sharof Ubaydullayev. Hozir esa Afg'oniston yangiliklari. Afg'oniston vitse-prezidenti General Do'ston shimoliy viloyatlarni jangarilardan tozalashda Ramazonda ham tanaffus bo'lmasligi to'g'risida bayonot berdi. Tafsilotlar bilan Qobuldagi hamkorimiz Olim Cho'xcha. Afg'oniston vitse-prezidenti General Abdurrashid Do'ston bundan taxminan 2 oy oldin xavfsizlik vaziyati yomonlashgan shimol viloyatlarini jangarilardan tozalash amaliyotlarini boshqarish maqsadida o'zining sobiq bosh qarorgohi Juzjon viloyatiga borgan edi. U dushanba kuni kechki payt Juzjon va Sarpul viloyatlari oralig'ida joylashgan hududlarda jangarilarga qarshi boshlatilgan harbiy amaliyotlar jarayonida shimolni tinchitish uchun Ramazon oyida ham harbiy amaliyotlar davom etishini ta'kidladi. Jangarilar Ramazon oyida ham bizni ularga qarshi harbiy amaliyotlar o'tkazishlikka majbur etmoqdalar. Harbiylarimiz roza tutib, jazirama issiq havoda shimol viloyatlarini Talibondan tozalash amaliyotlarida qatnashadilar. Amaliyotlar natijalaridan xabardor bo'lib boraverasiz. Lekin ta'sirotcha shimol mishnavi. Mahalliy rasmiylar 13-yanvar kuni Juzjon va Sarpul viloyatlari oralig'ida yerlashgan Boyang'ur mintaqasida Afg'oniston vitse-prezidenti General Do'ston boshqargan harbiy amaliyotlar natijasida qurolli jangarilarga katta talafot yetganini iddao qiladilar. Juzjon viloyati politsiya boshqarmasi mulozimlaridan Hafizulloh Xoshi mazkur amaliyotlarda 20 oshiroq jangarilar nobud etilganini aytadi. Amaliyoti tavsiyaviy shu mantiqai banomi dashti Boyong'ur deydi. Og'oz bo'ldi. Bir tezod o'l bilan bir tezodi zaxir bo'ldi. Taxminan 507 nafar asir bo'lgan, 30 nafar o'lgan, jasadlarini maydonga qolgan. Toliblar tomoni haligacha Juzjon politsiya mulozimi iddaolari borasida aksalamal bildirmagan. Bundan bir necha vaqt oldin General Abdurrashid Do'ston tomonidan bevosita boshqarilgan
harbiy amaliyotlar natijasida Juzjon viloyatining qo'shni Turkmaniston chegarasiga tutash yerlashgan Oqcha, Xamob va Fayzobod tumanlari jangarilardan tozalangan edi. Keyingi oylar ichida mamlakat shimol viloyatlarida davlatga qarshi jang qiladigan usyonchi guruhlar hujumlari kutilmagan paymonada avj olgani aytiladi. Aytilishicha, shu kecha kunlarda Afg'oniston shimolida yerlashgan 10 viloyatdan 5tasida Talibonga qarshi harbiy amaliyotlar davom etmoqda. Panshanba kuni Foryob viloyatining Qaysor va Almor tumanlarida jangarilar nazoratiga o'tgan mahalliy o'zbeklarning qator qishloqlari usyonchi guruhlardan tozalangani borasida xabar qilingan edi. Olim Ko'hkan, Ozodlik radiosi, Kobul. Navbatdagi materialimiz Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlari hayotiga oid. Moskva oblastidagi Solnechnogorsk shahar sudi tojikistonlik muhojir Farrux O'rozov o'limiga aloqador 3 politsiya xodimi ustidan hukm chiqardi. Ularning 3chalasi ham xizmat vakolatini oshirganlik va o'limga sabab bo'lgan jismoniy jarohat yetkazganlikda aybdor deb topildi. Tafsilotlar bilan Xondamir. Tojikistonlik 39 yoshli muhojir Farrux O'rozov o'limida ayblangan politsiya xodimlari Stanislav Deykun va Andrey Chernyshov 7 yil 4 oydanga, Vladimir Gardiyev esa 7 yil 6 oyga ozodlikdan mahrum etildi. Solnechnogorsk sudi sudlanganlar jazoni qattiq rejimli qamoqxonada o'tashiga hukm qildi. O'tgan hafta davlat qoralovchisi suddan sudlanuvchilarga 9 yildan qamoq jazosi berilishini so'ragandi. Bu bizning Moskvalik huquqshunoslar jamoatchilik tekshiruvi o'tkazib, jabrlanuvchining vakili sifatida ishtirok etgan ish bo'yicha chiqarilgan hukmlarning birinchisi. Hukm qonuniy kuchga kirgandan keyin biz sudlanuvchilarning jinoiy harakatlari tufayli jabrlanuvchi Ilhom Alixonovga yetkazilgan ma'naviy zararni qoplash haqida da'vo arizasini beramiz dedi. Sudda marhum muhojirning ukasi Ilhom Alixonov manfaatlarini himoya qilgan Rossiya qiynoqlarining oldini olish qo'mitasi yuristi Sergey Babinets. Ilhom Alixonovning o'zi 15 iyun kuni Ozodlikning tojik xizmati bilan suhbatda 3 nafar politsiyachiga nisbatan chiqarilgan hukmni yumshoq hukm deb hisoblashini aytgan. Rossiyada o'ldirilgan va o'limiga aybdorlar jazodan qutulib ketgan boshqa o'nlab tojikistonlikdan farqli o'laroq biz mazkur qo'mita yordamida aybdorlarni qora kursiga o'tkazishga erishdik. Ular hatto shu yumshoq qaror ustidan ham shikoyat qilib, jazo muddatini qisqartirishni talab qilishlaridan albatta xavotirdaman. Ammo bizning qo'limizdan kelgani shu bo'ldi, dedi Ilhom Alixonov. Ilhomning aytishicha, hozir u uchun eng muhimi tovon puli undirish va birodarining yetim qolgan 4 nafar norasida bolasini oyoqqa turg'izishdir. Tojikistonning Farxor tumanidan bo'lgan Farrux O'rozovning katta o'g'li endigina 5-chi sinfda o'qiydi. Qolgan 3 qizi esa hali maktab yoshiga ham yetmagan. Ilhom Alixonovning aytishicha, uning o'zi 1994 yildan beri Rossiyada muhojiratda yuribdi. Farrux esa Moskva viloyatida qariyb 14 yil ishlagan. U Solnechnogorsk shahrida qurilishda ishlardi. 2014 yil 17 sentyabrida Farrux'ni qo'shnisining 6 yashar qizchasini zo'rlaganlikda gumonlab qo'lga olganlar. 18 sentyabr kuni Farrux politsiya bo'limida tez yordam mashinasi kelguncha hayotdan ko'z yumgan. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, O'rozov boshi, badani va qo'l oyoqlariga 75 martadan ko'p zarba yegan. Uni kaltaklaganlar qovurg'asining 13 joyidan sindirganlar. O'rozov o'ziga yetkazilgan ko'plab jarohatlar va bo'g'ish natijasida jon taslim qilgan. Ilhom Alixonov bu ishda o'ziga eng alam qilgani Farrux'ning 2 marta qamalgan ayol shikoyati asosida qo'lga olganlari bo'lganini aytdi. Mahkama chog'ida ayolning shikoyati tasdiqlanmagani va asossiz bo'lgani aniqlandi, dedi marhum muhojir Farrux O'rozovning birodari Ilhom Alixonov.
Günlük haberler kısa satırlarda. O'zbekistondagi barcha telekanallar chinozlik tadbirkor Ahmad Tursunboyevning moliyaviy piramida tuzgani va u boshqargan shirkat ustidan tekshiruv boshlangani haqida fosh qiluvchi ruhdagi ko'rsatuvning efirga uzatilishi haqidagi promo rolikni namoyish qilmoqda. Voronejdagi Kominternskiy rayon sudi 34 yashar O'zbekiston fuqarosini fohishalik bilan shug'ullanishni tashkil etish va islobotxona saqlashda aybdor deb topdi. Sheremetyev aeroportiga bomba qo'yilgani haqida yolg'on xabar bergan o'zbekistonlik ayblandi. Tula shahar mahkamasi 32 yashar O'zbekiston fuqarosi Quvonchbek Abdunazarovni terrorchilik xuruji haqida yolg'on xabar qilganlikda aybdor deb topdi. Kunning xabarlari bilan qisqa satrlarda tanishdingiz. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Programmamiz davom etadi. Mintaqa yangiliklari. Ramazon munosabati bilan Qirg'iziston poytaxti Bishkekni shahar militsiyasi bir hafta ichida fohishalardan tozalashga va'da berdi. Biroq matbuotda va aholi orasida shahar militsiyasining bu harakatidan samara bo'lmasligi aytilmoqda. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra Bishkekda 5000 dan 7000 nafargacha fohisha jinsiy xizmat ko'rsatib keladi. Mikrofon oldi Elmurod. Bishkek militsiyasi tomonidan fohishalarga qarshi reydlar 2 kun avval boshlandi. Reyd davomida militsiya xodimlari bor yo'g'i 25 fohishani qo'lga olishga muvaffaq bo'lgan. Ramazon oyi va sayyohlik mavsumi boshlanishi munosabati bilan shaharni fohishalardan tozalash amaliyotlari boshlandi. Shahar ichki ishlar boshqarmasi bu haqda maxsus buyruq chiqardi. Bir hafta ichida shaharni fohishalardan to'la tozalay olmasak ham ularning sonini kamaytirishga harakat qilamiz. Bugun ko'chalardan arintu maqsadinda ish harakatlar yuritadi, dedi Bishkek militsiyasi rasmiysi O'ljaboy Kazabayev. Qirg'izistonda fohishalikka qarshi maxsus qonun mavjud bo'lmagani ortidan militsiyaning bu harakati samara bermaydi deb hisoblamoqda faollar. Qo'lga olingan fohishalar uncha katta bo'lmagan miqdorda jarima to'lagach yana o'z ishini davom ettiraveradi. Bu ijtimoiy muammoni hal qilish o'ta qiyin. Bir hafta ichida shaharni fohishalardan tozalaymiz deyishlikning o'zi xom xayol. Bu ish bilan shug'ullanayotganlar ham Qirg'iziston fuqarolaridir. Ular boshqa ilojisi qolmaganidan keyin mana shu yo'lni tanlagan odamlardir, dedi faol Sumsarbek Mamraliyev. Fuqarolik jamiyati fohishalik bilan shug'ullanuvchi qizlar ro'yxatini tuzib, ularni ijtimoiy markazlarga jo'natish taklifi bilan chiqmoqda. Bu markazlarda fohishalik bilan shug'ullanib kelgan qizlarga pul topishning boshqa yo'llari, ya'ni turli hunar va kasblar o'rgatiladi. Bishkekda jinsiy xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanuvchi qizlarni nafaqat muayyan ko'chalarda, balki internet saytlardan ham topish mumkin. Ma'lumotga ko'ra, Bishkekda tijoriy jinsiy xizmat taklif qiluvchi bir nechta saytlar mavjud. Nodavlat tashkilotlarining bildirishicha, birgina Bishkekda fohishalik bilan shug'ullanuvchi qizlar soni 5000 dan 7000 gacha bo'lishi mumkin. Fuqarolik jamiyati huquq tartibot tuzilmalari jinsiy xizmat ko'rsatuvchi qizlarni aniqlash jarayonida ko'plab huquq buzarliklarga yo'l berishini ham ta'kidlab keladi. Qirg'izistonda bundan avval tijoriy jinsiy xizmat ko'rsatuvchilar faoliyatini legallashtirish masalasi bir necha marta ko'tarilgan edi. Biroq jamoatchilik bu tashabbusga qarshi chiqib kelmoqda. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. Ozodlik radiosi. Bizning intervyu. Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun Toshkentdan Sharof Xubaydullayev. Sharof aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Respublikani mutlaqo yaxshi bilasiz. Jizzax yo'nalishini, Sirdaryo yo'nalishini besh qo'lingizda bilasiz. Chinozda Ahmadboy Tursunboyev degan yigit bor ekan. Ozodlik oldinroq yozgan edi bu kishi to'g'risida. Eshitganmisiz? Yo'q, Ozodlikni eshitmaganman, lekin ko'chani gapini eshitib turaman. Ahmadboy hozir O'zbekiston prezidentidan keyingi mashhur odam. O'zbekiston prezidentidan keyingi mashhur odam. Bu gapni men aytganim yo'q, mana siz aytdingiz, Sharof Ubaydullayev aytdingiz. Mashhurligi nimada? Sabab men juda ko'p boylarda bilaman desam ham boyagi gapingiz endi 100% qo'shilolmayman. Hamma narsani besh panjada, bu mamlakatda hamma narsani besh panjada biladigan
odamni o'zi yo'q. Chunki bu mamlakat juda yopiq mamlakat. Bu mamlakat juda ham alohida spesifik xususiyatga ega. Besh qo'lday bilaman degan eng oliy cho'qida turgan ham adashadi. Chunki bu mamlakatda bilib bo'lmaydigan hodisani o'zi ko'p, yechib bo'lmaydigan masalani o'zi ko'p. Shuning uchun lekin Ahmadboy degan odam men davlat tomonidan qanaqa baho berilishini bilmayman, lekin xalq Ahmadboyni yaxshi ko'radi, Ahmadboyni hurmat qiladi. Ahmadboy hali meni nazarimda xalqni aldagan yo'q. Asosiy voqeaga daromadimiz sal cho'zilib ketdi. Voqea shuki, siz aytayotgan o'sha Islom Karimovdan keyin ikkinchi odam taniqlilik bo'yicha degan odamni boshi uzra qora bulutlar 15 iyun kuni uchishini ofisini qora niqoblilar bosdi, uchishini qo'lga olishdi, keyin kunning ikkinchi yarmida qo'yib yuboribdi degan xabar paydo bo'ldi. Bugungi xabar, eng so'nggi xabar Ahmadboy ishi bo'yicha uchishini halol savdo sara qoramollar bo'rdoqchilik firmasini xatlashibdi. Shundoq xabar keldi Ozodlikning ishonchli manbalaridan. Eshitdingizmi shu voqealar to'g'risida? Yo'q, men endi sizdan eshityapman. Lekin ba'zi ko'chani gaplari bo'yicha Ahmadboyni xuddi shunday o'sha qora niqoblilar 3 yil oldin ham xuddi shunday bosib, xatlab, hamma narsasini yechib olib, yana ko'chaga haydab yuborishgan. Ahmadboy yana tiklanishi uchun hamma yordamni o'zlari bergan bo'lsa kerak, Ahmadboy yana Ahmadboy bo'lib ketdi. Endi mana qora niqoblilar deyapsiz. Qora niqoblilarni o'zi kimligini biz endi yaxshi bilamiz-ku. O'tgan yili shu qora niqoblilarni respublika boshlig'i SMBni terrorizm bosh boshqarmasining boshlig'i o'rtoq Hayot Sharipxo'jayev. Bular butun komandasi bilan qo'lga tushib, aka, uka, qarindosh, urug', komanda, banditlar komandasi hammasi yotibdi-ku begavot turmasdan. Endi albatta birini o'rniga ikkinchisi kelgan. Demak, yangi qora niqoblilar Ahmadboyni ham yana qaytadan tarbiyalashga kirishgan bo'lsa ajab emas. Farishta bo'lib tuyulyapti sizning gapingizdan. Hech kimni xafa qilgan emas Ahmadboy deyapsiz. Men ko'p ham ishonmayapman. Qarang, Ozodlikning huquq tartibot idoralaridagi manbasini kechagi xabariga qaraganda taftish qilinibdi ofisida. Va natijada 40 milliard so'm va 2 million AQSh dollari musodara qilinibdi. Taftish va naqd pul sanashga 40 ga yaqin odam jalb etilgan deyapti Ozodlik manbasi. Boshqa bir manbani aytishicha, o'sha pulni eni 4 metr, uzunligi 10 metrlik hajm bo'pti va uni Isuzu avtobusida olib ketishibdi. Shunaqa gaplar bo'lyapti. Bu farishta bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Nega? Men o'zimni qulog'im bilan o'zim bilgan, ishonadigan odamlarning gapi bo'yicha Ahmadboyga sigirimni aytib berdim. Hatto eshagimni aytib berdim ham oladi. Bir nimaga muhtoj bo'lsangiz, oldindan beradi deydi. Endi ochiq gap, mana shu Chinoz degan yurtda men juda ham hurmat qiladigan bir ishon bobo bor. Buni masalan endi hozir aytsam bu kishini ustida gaplar qo'zg'alib qolmasin. Eshonobod degan qishloqda Eshon bobo bor. Shu kishi ham haligi nima deydi, mashinasi hech joyga yurolmay o'tirib qolgandan keyin shu mashinasini bir traktorga sudab etib bergan ekan. Bir yangi mashina berib, bobo, mana buni olib ketavering, eski mashinangizni pulini ham oyma-oy kelib olib ketavering degan gapini men o'zim eshitdim. Yana bir chinozlik bir beva bechora mana shu yerda aytaylik, bizda bir dumimizda odamlarni xizmatini qilib yuradigan, onda-sonda hisob qilib yuradigan bir onaxonni ham gapini eshitdim. Sog'ib ichib turgan sigirimni olib bordim, shartta pulini berdi-da, onajon, mendan sizga sovg'a, sigirni sog'ib ichavering, bolalaringizga qaravering deb aytdi. Deb mana u bechora ham past doimiy oddiy odamlarni peshonasini silaganini men undan eshitib turib aytaman. Endi Ahmadboy kimdir aldagan bo'lsa, ular allaqachon murojaat qilgan bo'lardi. Lekin uni pul to'plash piramida
qoidasi o'zi shunaqa. Sharof aka, asosiy mavzuga keldik mana. So'nggi 1.5-2 minut ichida aytgan gaplaringizni eshitib turib, xuddi Braziliya serialini ko'rayotgandek bo'lyapman-da, yig'lashim kerak endi. Voy, voy farishta ekan, voy kambag'al parvar ekan deb. A o'sha nima hisobiga o'sha kambag'al parvarlik? Agar shu savolga javob topsak, Ahmadboyni asl endi basharasini desam bo'lmasu, asl yuzini o'shanda tushunarmiz. Ayting endi mana nima hisobiga? Mana yaxshi bilasiz, piramida qoidasini bilasiz. Piramida qoidasi shu pastdagilar uni buni olib turadi. Piramidaning cho'qqisi yuqoriga qarab haligi Misr piramidalaridek o'rlab yuqorilab ketaveradi. Ana shu piramida qancha yuqorilagan sari to'planadigan zapas pullar, aylanma pullar yig'ilib qoladi tabiiy. Endi mana men eshitishim bo'yicha Toshkentda eng katta avto bozorida Ahmadboy bozorni mutlaqo urib tashladi deb odamlar gapiradi. Ko'rib kelganlardan eshitdim. Qancha odamlar haligi nima deydi? Shu eski mashinalarni ham boshqa mashinalarni ham olib istagan haligi nimasini narxini chiqarib o'sha haligi oyma-oy hisobiga to'lab turibdi. Bironta odamni deb bironta odam aytmadi, masalan Ahmadboy ani va'dasi bo'yicha bermay qo'ydi, to'xtatib qo'ydi yoki o'qildi, buqildi deganini eshitmadi. Hali hech kim eshitgan yo'q. Lekin piramida o'zi shunaqa, agar piramida yuksakligiga qarab ketaversa tagida haligi tomchisi ko'payib o'ziga ham ma'lum bir nima daromad keltiraveradi. Qisqa qilib o'sha siz aytayotgan piramidani tinglovchimizga tushuntirib bersangiz, o'zingiz tushunganingizcha. Chunki o'zi umuman Ahmadboy katta figura emas. Bizning O'zbekistonda Ahmadboylar hali ko'p chiqaveradi, pul yig'ishdi, pul to'plashdi, haligi turlar. Ahmadboy katta voqea emas. Ahmadboyning orqasida turganlar katta voqea. Yo'q, orqasida turganlarga, orqasiga turganlarga o'tamiz. Ahmadboy aslini olganda qo'g'irchoq. Uni o'ynatib turgan bugun o'sha qora niqoblilarni o'zi. Ahmadboy dunyoga kelgan paytda, bundan 3 yil oldin qamalganda, unga masalan bir sud yoki qonun bunday faoliyatlar bilan shug'ullanmaslik haqida shartlar qo'ymaganmi? Kelib u yana 3 yildan beri yana piramida avvalgidan battar yuksalib butun nimani o'zini domiga tortib, aytaylik, baribir qaysidir guruh, qaysidir tabaqalarni Ahmadboy aldashga majbur. Qaysi bir tabaqalar mukofotsiz qoladi. Mana hozir 2 millionni tortib olgan bo'lsa, 40 milliard pulni olib ketgan bo'lsa, Ahmadboy endi nima eshagini sotib beradi? Yo'q. O'shalarni hammasini qora niqoblarga duchor qiladi-da, o'zi yana mana qaytarib qo'yib yuboradi. Men buniga aminman, chunki Ahmadboy aslida qora niqobli o'sha katta bandit guruhining vakili. Sharof aka, bu tushunarli. Har bir o'zbekistonlik ham tushunsa kerak, ataylab biz ikkalamiz tushuntirmasak ham. Bu kishining ortida juda katta figuralar turganini, agar ular kim ekanligini bilsangiz aytarsiz. O'zbekistondek bir mamlakatda qush ham uchishga litsenziya olish kerak, ilon ham sudralib yurishga litsenziya olish kerak bo'lgan bir sharoitda bu Ahmadboy shunaqa moliyaviy piramida qilyaptiki, demak ortida kimlardir bor. Lekin o'sha kimlardir nega endi bugungi kelib u kishiga yordam bera olmay qoldi? Endi bunday bizda shunaqa bo'ladi. Bir aytaylik, tog' siljigan paytda ikkinchi bir tog' boshqacha siyosat yurita boshlaydi. Demak, tepada qandaydir o'zgarishlar bo'lgan, qandaydir boshqa qarashlar paydo bo'lgan, lekin Ahmadboy baribir vaqtincha figura bo'lgan, vaqtincha. Mana aytishlari bo'yicha Ahmadboy 1000 dollar hisobidan 120 dollar oyiga foyda berib turar ekan aytishlaricha. Mana endi o'sha xuddi Chinozning o'zida yangi boy paydo bo'lgan. Murodboy degan. Men Chinozda o'zimni aytaylik ishongan odamlarimga telefon qildim. U aytayaptiki, endi bu Ahmadboy yagona emas, Chinozda bir qancha guruhlar bor. Bu Ahmadboy ko'zga ko'ringani edi. Mana hozir 1 yildan beri Murodboy chiqqan dedi. Bu Ahmadboyni allaqachon urib tashlagan edi dedi. Lekin Murodboyga hamma eshiklar hali ochib turibdi. Murodboyni hali
hali piramida haligi nima deydi o'radigan yig'oladigan darajaga yetgan yo'q, qovun pishgan yo'q, andalak pishgan yo'q. Uni ham endi hidi chiqib turibdi, uni ham pishgandan keyin terib oladi. Muratboy 1000 dollar hisobiga 180 dollardan berib turibdi. Mana ikkinchisi yonma-yon. Hatto Muratboy Chinoz bankini bir binosiga joylashgan deydi. Tak, hokimiyatni yonida deydi. Endi demak, u ham moliyaviy deymiz, shu xuddi shu. Tak, hatto buni deydi, ozroq oldinlab ketgan deydi. Oldinlab ketgan, zamonaviylashgan notarius orqali ham tasdiqlab beryapti deydi. Notariusda ichida joylashgan notarius orqali qarz olib tasdiqlab beryapti deydi. Endi buni deydi, turi ko'paganda bu Rossiyada bir chiquvdi. Rossiya deyarli buni bir qandaydir nimasini yechib qonunlashtirib MMni o'z paytida to'xtatib qolgan edi. MMM, ha. O'zbekistonda bu juda ko'p bu. O'zbekistonda men endi sizga aytsam, mana Toshkentda o'zidan bir ikkita guruhlari bor edi. Bular chet elga olib ketardi. Guruh, guruh qilib chet elga olib ketib, o'sha yerda bir girdi balalar, Kiprda bularni bir shtabi bor edi. Bir paytda bizani ham bir tortmoqchi bo'lgan bir mutlaqo. Shuning uchun men aytmoqchimanki, O'zbekistonda ichida bu guruhlarning hammasiga yuksak darajali pogonlar rahbarlik qiladi. Mana shu yerda men sizga bir narsa taklif aytmoqchiman. Endi Ahmadboyning mayli nimasi ochilibdi, niqobi tushirilibdi. Endi birinchi marta uni kechirishgan bo'lsa, bu safar balki kechirmas. Ahmadboy endi bu yo'lga qaytmasa kerak. Qaytadigan bo'lsa, buni bizni qonunchiligimiz tasdiqlab berish kerak. Bizda hali bunaqa butun mamlakatni pulini yig'ib oladigan bizda Mullajonov degan pul yig'ib oladigan tashkilotimiz bor. Yig'ib oladi, qaytarib bermaydi. Kerak bo'lsa hammasini dollar qiladi, o'zi Shvetsariyaga jo'natib yuboradi. O'rta Mullajonovdan tashqari bank tashkil qiladigan odamlar, bular qandaydir qonun bilan ishlash kerak. Endi men sizga bitta yangilik aytmoqchiman. Marhamat. Eng katta boylarimiz bor. Ularni ko'kragida senat degan yoki deputat degan zlochoklari bor. Mana bir hafta 10 kun burun bordim bir senat vakilini katta bir haligi puligar to'yiga. Senat a'zosi. Va qariyb bir 5 yildan beri senat a'zosi, 5 yildan beri viloyat hokimi, bir 10 yildan beri viloyat hokimini birinchi o'rinbosari, undan oldin bir 10 yil aytaylik zomin degan zomin bilasizmi bu qanaqa joyligini? Zomindan kimlar chiqib hukumatni boshqarayotganini bilasizmi? Ana shu yerda hokim bo'lgan qariyb bir 15-20 yildan beri respublikani eng yog'li qozonni tepasida eng yog'li cho'mishni u yoqdan bu yoqqa kapkirini aylantirib turgan shaxs o'tgan haftani 4-iyun kuni butun mamlakatda qaynotasini to'yiga, endi biz nimadir to'yga chaqirib, bizda shunaqa to'yda butun aytaylik hammani bir marta, ikki martadan qayta-qayta madaniy holda cho'ntagini qoqib olish mumkin. Oshqora pul yig'ish deydi buni. Bu tag'in pul yig'iladigan joy Sirdaryo viloyati bilan Jizzax viloyatiga Sirdaryoga qarar edi. Hozir Jizzax viloyatiga olib berildi chegara nuqtai nazaridan. Asli bu O'ratepa tog'larining tagida, Shahriston tog'larining tagida Balanchaqir degan qishloqda. Bu aytish mumkinki katta o'zbek traktidan yana 200 km tog'tayga ketasiz. Yo'llar yo'q, hamma yoq ostin ustun, hamma yoqda aytaylik bir borib kelgan mashina qaytib bora olmaydigan darajada. O'sha Oybek Ashirmatovni qaynotasi 40 yildan beri Jizzax va Sirdaryo oblasining eng katta dalloli, eng katta dallol. Men buni to'la oligi bilan ayta olaman. Men o'sha yerda mikrofonda o'zim ham bir ikkita gaplarni ochiq aytdim. Chunki Abdullajon Turdiqulov degan odam mana shu Balanchaqir degan qishloqda tug'ilib, qariyb bir 50 yildan beri O'zbekistonda eng haligi nima joylarida, yog'li joylarida ishlab, bugun ikki oblastni zimdan boshqarib kelayotgan odam. Sirdaryo va Jizzax oblasini zimdan boshqarib kelayotgan odam. Bu odamni shaxsan O'zbekiston mamlakati oldida ham, O'zbekiston xalqi oldida ham cheksiz jinoyatlarini men o'ziga ham aytdim. O'zi ham tan oldi, o'sha yerda betiga ham aytib, u kishi ko'p yoshirib o'tira olmaydi. Birinchidan bir paytlar kelgan, men prezident apparatida ishlaganimda prezidentni bir topshirig'imdan u kishi bir hujjat yozib topshirish kerak edi prezidentga.
7 qatardan iborat xatti yozilmadi. Yozilmadi. Oxir meni oldimga kirib, men aytib tursam ham yozilmadi. Ana shunday savodsiz odam o'sha paytda O'zbekiston xalq deputati edi 90-yil yillarda. Endi mayli, bu tomonlar mayli, savodli ham deputat bo'ladi, savodsiz ham deputat bo'ladi. Lekin qarang, bu kishi hamma joyda men Sharof Rashidovichni eng ishongan vakili farzandiman deydigan darajadagi laqma gaplardan ham toymaydi. Lekin keyingi bir zamonlar bo'ldi, nevaralarini, boshqalarini hammasini Inomjon Buzurukovichni nomi bilan bog'lab, o'rtoq Usmon Xo'jayevni ham biqiniga kirib, Usmon Xo'jayevni aytaylik eng sevimli kuyovini o'zini rayoniga kotib qilib borilishiga ham boshqosh bo'lgan. Uni sharofatida keyin Jizzax obkomiga sekretar bo'lgan, undan keyin Sirdaryoga hokimni birinchi o'rinbosari bo'lgan, keyin Xovos rayoniga birinchi hokim bo'lgan va hokazo. Bu dunyodagi hamma amal umallarni mazasini tatib ko'rgan odam bugun baland chaqirda 70 yilligini to'y qildi, kuyov hokimida butun ikki oblasi tutib qo'qib oldi. 75 yilligini to'y qildi, men hammasida qatnashganman. Ochiq gap, men bir 40 yildan beri bu odamni kuzataman. 40 yildan beri jami nimalarini bir hayron bo'laman. Qachon buga nuqta qo'yiladi? 75 yilligida, hatto 70 yilligida men haqimda kitob yozsangiz deb juda qattiq nimalar qildim, aytdim, hali erta. Siz hali 100 yoshgacha yashaysiz. Shoshmang. Degan nimalar bilan biz to'xtatib qolgan bo'lsak, 75 yilligi ham aytaylik ikki oblastda, hatto butun respublikani deyish mumkin. Endi kecha 80 yillikda u bu gaplarni qo'ying, 3 kun to'y bo'ldi. 3 kun to'y bo'ldi. Sirdaryo oblastidan 500 avtomobil qatnashgan bu Dashtobod tamojniy punktidan o'tadi mashinalar. Istagan paytda o'ridan nimani ko'tarish mumkin. Kameradan ko'tarish mumkin. Bu birontasi oddiy odam emas. Hammasi rahbarlar, hammasi birma-bir Oybek Ashurmatovni oldidan qo'l uch qilib o'tdi. Men o'zim Oybek Ashurmatovga aytgan gapimda o'sha mikrofonda sizni muxbiringiz yozib olgan ekan, menga qayta-qayta aytdi. Men aytdim, Oybekjon, tepada turgan ekan, pastga tush. Yaqinda ancha podvolga tushib ketasan, ehtiyot bo'lgin dedim. Chunki men bularni qilib turgan ishini, oborayotgan siyosatini endi mayli, bularnikiga ham chidasa bo'ladi. Bular umuman nafsi tinmaydigan odamlar. Nafsini jilovlanmaydigan odamlar. Qaynota Bog'volda, otasi sovet davrida ham shu Zagatskot degan bir 40 yillik tashkilotni boshlig'i bo'lgan, hozir Sirdaryo va Jizzax oblasini hamma zotdor otlari shu odamni ixtiyorida. Har bir ot 30 ming 40 ming dollar turadi, bilib qo'ying. Endi men bularga ham aytishim mumkin. Masalan, mana Oybek Ashurmatov Sirdaryo viloyatida bo'layotgan siyosatlarga endi qarang, ikki paxta tresti direktori, boshqaruvchisi, oblast paxta tresini boshqaruvchilari usma-us qamoqda yotibdi, hozir qamoqda. Bittasi Dilmurod, bir qamaldi, qaytarib joyiga vastanovits qilindi, qaytarib joyiga qo'yildi. 70 tonna tolani ko'chada Qozog'istonga olib sotayotganda qo'lga tushdi, qaytarib vastanovit qilishdi. Yo'q dedi, qozoqlarga sotmagan ekan, qozoqlardan sotib olayotgan qilib, ikkinchi marta 300 so'm bilan qo'lga tushdi, mana qamoqda yotdi. Ikkinchi paxta tresi direktori, tak, burisi ham qamoqda yotibdi. Tak, birinchisi, masalan aytaylik, 48 milliard bilan ayblanib yotgan bo'lsa, ikkinchisi Abduxolibjon, endi aytishicha raqam yetmaydi dedi. 200 milliarddan bir oshib ketgan ekan, yetmagan paxta. Hozir 300 milliardga qarab boryapti deydi. Sot ketyapti. Biz sotni kutamiz. Bular haqidagi gapimizni keyin aytamiz. Bunga qaytamiz. Yaqinda sot tugaydi. Endi ikkinchi bir nimani qarang, viloyatdagi. Oblast viloyat Guliston yog' moy zavodi O'zbekistondagi eng so'nggi qurilgan moy zavodlardan biri. Eng yuqori texnologiyada qurilgan. Shu yog' zavodini ham qamalmagan direktor yo'q. Hozir shu yog' moy zavodini 16 javobgar shaxs Toshkentda sud qilinyapti. Toshkentda. Lekin bularni hammasida ham o'rtoq Ashurmatovga oz emas, ko'p emas, milliardlab pokazaniya bor. Milliardlab. Endi bu pokazaniyalarni sud ajratib qo'yayotganmish. Bu kishi Senat a'zosi ekan. Demak, Senat a'zosiga milliard bu kam ekan. Kam ayb ekan. Sharof aka,
bu aydan beri indeme eşitip durdum ve siz başka hiç kim şunu yapmanda siz kıyasla yapsız da başka hiç kim aytışım mümkün bulmayan başka hiç kim de yok malumatlarını ayt yapsız kıyasla yapsız ve kıyasizden men nima deb tushunay bu malumatlar respublika hukumatida ham bor. Ha, xo'p. Siz-ku respublika hukumatida agar shunday poddeska bo'lmaganda bunday ahvol bo'lishi mumkin emas edi. Ha, xo'p. Endi siz aytgan odamlarga qiyoslasak, Ahmadboy nima, qo'zichoqmi? Ahmadboy qo'zichoq emas, eng kichkina chumchuqcha. Bir etib uchib ko'rinmay ketadigan chumchuqcha O'zbekistonning butun osmonini qoplagan kalxatlar bemalol o'zi suzib o'zi xohlagan joyda hukumatni ko'zini cho'qiyapti. Hukumatni ko'zini men shunday baholayman. Ular hukumatni qo'ltig'iga kirgan eng ashaddiy ilonlar. Ana shundan boshqa bahori keragi yo'q. Ular sizni bizni uzoqlashib yursak chaqalmaydi. Sizga bizga zarar keltirmasligi mumkin, lekin jamiyatga keltirgan zarar albatta bizga zarar yetkazadi. Lekin bular eng ko'p hukumatni yuzini yerga qaratadi. Hukumatni ko'zini cho'qiyapti. Senat a'zosi tog'da tagida Sirdaryodan 200 km narida tog' tagida qaynotasini 70 yilligini qilsa, 75 yilligini qilsa, 80 yilligini 3 kunlab to'y qilsa, biz uni suratga oldik. Shuning uchun o'rtaq Ashirmatov g'iq eta olmaydi. O'rtaq Abdulla Turdiqulov endi g'iq eta olmasa kerak. Endi nima qarang, nodonlikdi. Nodonlikni bitta tomonini qarang. Bu Oybek Ashirmatov degani hozir bir 15 yildan beri Sirdaryoni oldin birinchi mo'vini edi. Hozir 5 yildan beri Sirdaryoni hokimi. Endi qarang, bir kun Sirdaryoda shunday kiradigan joyda Oktyabr kolxozi bor. Ilgari Oktyabr deyilardi, hozir bilmayman nomi nima bo'ldi. Kirov kanali bo'lardi. U kanal hozir Do'stlik kanali bo'lgan. Shuni tepasiga eng kattaligi nimada panno chizdirib, qaynotasini suratini qo'yib qo'ydi. Ama shundan keyin bir joyda aytdim qaynotani o'ziga aytdim uyalmaysizmi? Siz kechagina 70 yilda cho'l qivarisiz. U yerga tagiga yozib qo'yibdi Mirza cho'lining birinchi cho'l qivarlari deb. Birinchi cho'l qivarlari nabirasi ham bo'la olmaydi bu. Uni birinchi cho'l qivarlari bilasizmi kimlar bo'lgan? Afsus Sarkisov Akop Abramovichlar. Boymirov To'xtabish aka. Bularni bugun biror joyda ayta olmaysiz, hatto o'sha Sarkisov Mirzacho'l janubiy kanalini qazitgan tepasida turgan Farhod Gesini direktori bo'lgan odam bugun nomi o'chirib tashlangan. Kanallardan olib tashlangan. Endi mana qarang, birinchi cho'lqivar hokimni qaynatasi. Qaynatasi emas. Endi hurmatli hokimimizni Sirdaryo viloyatidagi gap so'zlarida mana bir qancha hokimlari hozir qamoqda yotdi. Boyovut hokimi 4,5 yildan beri qamoqda yotdi. Так, mana shu nimani qo'ygan odam, o'zini og'aynisi bo'lgan Botirov, o'zini og'aynisi bo'lgan. Так, ikkinchisi kecha yaqinda avtotex xizmati generalni direktori qamoqqa olindi. Mana yaqinda 2-3 kun bo'ldi, avtotex xizmat to'yga borib, cho'tallarni berib kelgan odam 2-3 kun bo'ldi qamoqqa olindi. Har bir mashinaning ustiga $400 qo'yib sotayotgan ekan. Так, kimsan o'rtoq Jo'liyev, egam Jo'liyev polkovnikmi, podpolkovnikmi, oldin GAINI boshlig'i bo'lgan, Oblastoy viloyat GAINI boshlig'i bo'lgan, GAINI tashlab avtotex xizmatga boshliq bo'lgan. Qarang, avtotex xizmat qanaqa joy. Sharof aka, menimcha so'nggi savol. Ahmadboydan boshladik. Ahmadboydan boshladik. Mana siz Ahmadboy ba'zilarni oldi, chumchuq dedingiz, beozor dedingiz va boyadan beri eshitib turgan gaplarimdan ikkita xulosa kelib chiqyapti. Birinchisi, O'zbekiston korrupsiyaga botib ketgan mamlakat. Ikkinchi xulosa, O'zbekiston korrupsiyaga qarshi samarali kurash olib borayotgan mamlakat. Siz aytyapsiz, korrupsionerlarni ham aytyapsiz va o'tirganlarni ham aytyapsiz. Shuning uchun ikkita xulosa kelib chiqyapti. Qaysi birini to'g'ri xulosa deb bilay? Endi O'zbekistondagi korrupsiya masalasi bu alohida masala. Yo'q, alohida masala emas. Bugungi suhbatimizdan kelib chiqadigan xulosalarda bular. O'zbekiston korrupsiyasi haqida keling biz alohida gaplashamiz. Lekin meni bugun g'azabimni qo'zg'atgan narsa bilasizmi nima? Ochiq gap, ko'rinib turgan sharlatan, ko'rinib turgan maddoh, ko'rinib turgan poraxo'rlar 3 kunlab to'y qilib, bazmi ishlab qilib
Bugün bilasiz bu O'zbekistonda keyingi haftada 45 gradus issiq turdi. Sirdaryo oblasida 60 ming odam budjet odami chiqib paxta chopayapti. 60 ming odam paxta chopig'ida ertadan kechgacha jizg'anak bo'lyapti. A dalada bilasizmi 60 gradus bo'lib ketdi. Men mana shu odamlarni ko'rib g'azabim kelib bugun ichim achiydi. Mana sizlarni bizni bugun aytaylik xalqimiz, elimiz bir muhokamaga aylantirsa yomon bo'lmasdi. Agar mana shunday davom etsa, bu boylar bizni xalqimizni g'azabiga uchraydi. Bu O'zbekiston hukumatini, O'zbekiston davlatini ko'zini cho'qish bilan barobar deb hisoblayman. Rahmat, Sharof aka. Salomat bo'ling.